Axborot texnologiyalari yutuqlar bilan birga global muammolarni ham kun tartibiga olib chiqmoqda. Keyingi paytlarda tez-tez quloğimizga chalinayotgan kiber hujum, kiber jinoyatchilik atamalari zamirda turli virusli dasturlarni tarqatish, parollarni buzish, firibgarlik, plastik kartalardan pul o'g'irlash kabi jinoyatlar yashiringan. Xo'sh, begona kimsalar shaxsiy kartalardagi pullarni qanday yo'llar bilan yechib olyapti? Bu yo'nalishdagi jinoyatlarning qanchasi fosh etilgan? Firibgarlik qurboniga aylanmaslik, chuv tushmaslik uchun mutaxassislar qanday tavsiyalar beradi? Shular haqida kiber xavfsizlik dolzarb 10 kunlik doirasidagi targ'ibot tadbirlarida batafsil ma'lumot berilmoqda. Turli so'rovnomalar, tanlovlar, aksiyalar, o'yinlar, ulkan meros qoldirish, qoldirayotgan merosni rasmiylashtirish, tez boyib ketish to'g'risidagi spam xabarlar va shunga o'xshash boshqa fake axborotlar so'nggi vaqtlarda avj olmoqda. Ushbu tendensiya orqali firibgarlar o'z guruh yoki kanallarida sun'iy ravishda foydalanuvchilarni ko'paytirishga, telefon raqam va plastik karta ma'lumotlarini bilib olib, hisobdan pul yechib olishga urinishadi. Toshkent shahrining o'zida 2022 yilda qariyb 3000 ga yaqin kiber o'g'rilik jinoyati sodir etilgani ham fikrimizni tasdiqlaydi. Toshkent Davlat texnika universitetida o'tkazilgan profilaktik tadbir ham aynan mavzuga bag'ishlandi. Unda mutaxassislar tomonidan tadbir ishtirokchilariga bugungi kunda mamlakatimizda kiber jinoyatlarni keng tarqalgan turlari, ularning yuz berishiga sabab bo'layotgan omillar, mazkur turdagi qonunbuzarliklardan jabr ko'rmaslik uchun amal qilinishi lozim bo'lgan kiber xavfsizlik talablari tushuntirib berildi. Bunaqa tadbirlarni biz ko'paytirishimiz kerak, sababiki talabalarimizni ongida mana shu kiber xavfsizlikka bo'lgan tasavvurini uyg'otishimiz kerak. Biz mana shu tadbirdan olgan ma'lumotlarimizni ertaga har bir ustoz, har bir o'qituvchi ertaga dars vaqtida talabalarga yetkazamiz va bu narsani yana ommalashtirishga harakat qilamiz. Ya'ni o'sha kiber xavfsizlik bo'yicha o'tkazilayotgan 10 kunlik tadbirda talabalarni faol ishtirok etishini ta'minlab berishga harakat qilamiz. Shuningdek, tadbir davomida talaba yoshlarni kiber tahdidlardan himoyalash uchun ularni kiber xavfsizlik bo'yicha o'qitish, mutaxassislarni tayyorlash va amaliy mashg'ulotlar uyushtirishning ahamiyatiga to'xtalib o'tildi. Bugungi tadbirimizda kiber xavfsizlik bo'yicha, u kiber xavfsizlikka hozir yoshlar o'rtasida uchrayotgan eng ko'p muammolar, qanday jarayonlar ko'p uchrayotganligi haqida ma'lumotga ega bo'ldik va yoshlarimiz eng ko'p aldanib qolayotgan sohalar bo'yicha, qanday aldanib qolish yo'llari haqida mutasaddilar tomonidan ma'lumotlar berib o'tildi. Bundan tashqari, o'sha 20 fevraldan 2 martga qadar kiber xavfsizlik 10 kunligi doirasida amalga oshirilayotgan ishlar va tanlovlar haqida ham to'laligicha ma'lumot berib o'tildi. Bunaqa holatlar uchragan, ayniqsa eng ko'p uchrayotgani bu plastik karta bo'yicha muammolarda uchragan va bu boshqa talabalarga ham o'rnak sifatida ko'rsatilib, shunday holga chalinmaslik bo'yicha ham mana shu bugungiga o'xshagan tadbirlar keng o'tkazilib borilmoqda. Shu o'rinda yurtdoshlarimizga yana bir bor eslatib o'tamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda o'z shaxsiy ma'lumotlaringizni taqdim qilishga va ularda turli moliyaviy operatsiyalarni amalga oshirishda iloji boricha hushyor bo'ling. Zero hushyorlik davr talabi.